yırtkıç kuşlar olamida hamisha qat'iy hukmronlik mavjud. Agar yırtkıç kuş katta hajmga ega bo'lsa, unda u o'zi uchun deyarli hech qanday xavf-xatarsiz istagan joyida parvoz etib, xohlaganiga hujum qilishi mumkin. Biroq bu qoidalar unga tegishli emas. Siz Zodunyo TV kanalida. Bugun bizning diqqatimiz markazida qushlar olamining qiruvchisi, ya'ni peregrin lochini yoki sapsan bo'lib, ularning yashash tarzi bilan tanishib chiqamiz. Umid qilamanki, kanalga obuna bo'lib, hayratlanarli darajada tezlikka ega bo'lgan bu qushni likesiz qoldirmaysiz. Yaxshilab o'rnashib oling. Biz esa boshladik. Bu peregrin falcon yoki peregrin lochini rus tilida esa sapsan deb atalar ekan. O'zbek tilida bu lochinning atamasini topa olmaganligimiz sababli ham videorolik davomida quyidagi atamalardan foydalanishga majbur bo'ldik. Xullas bu soatiga 300 kilometrdan ortiq tezlikka tezlasha oladigan super qush bo'lib, sapsan lochini shu tezlikda hatto ov qila olishga qodir. Bu qush qanday qilib bunday hayratlanarli tezlikka erisha olar ekan degan savol o'rinli bo'lib, peregrin lochinining tanasi tom ma'noda mohir ovchi bo'lish uchun maxsus yaratilgandek. Masalan, qanotlari. Uning qanotlari boshqa yirtqich qushlarning qanotlaridan farqli o'laroq, eniga ancha torroq bo'lib, bu sapsanni burgutlar kabi samarali va uzoq vaqt parvoz qilish imkonlaridan mahrum etadi. Biroq, peregrin lochinining qanotlari tez havo oqimida ajoyib barqarorlikni ta'minlab, qanotlarning keskir shakli turbulentligini, ya'ni havodagi tebranish va silkinishlarning oldini oladi va lochinga ham shamol yo'nalishi bo'ylab, ham shamolga qarshi osongina ucha olish imkonlarini beradi. Aslida, bu qushning atamasi falcus so'zidan kelib chiqqan bo'lib, bu lotin tilidan qayrilgan uroq deb tarjima qilinadi va sapsan qanotlarining shakli buni yaqqol aks ettiradi. Qanotlarning bunday shakli lochinga ko'p va uzoq vaqt uchishiga to'sqinlik qila olmay, ular 1 yilda 20 ming kilometrgacha bo'lgan masofani uchib o'tadilar. Qizig'i shundaki, bu qanoatli va yashash uchun deyarli muhit tanlamaydigan qush bo'lib, 4 ming metrgacha bo'lgan balandliklarga ham in quradi. Shu sababli ham u juda keng tarqalgan qushlardan biri bo'lib, sapsanni Antarktidadan tashqari barcha qit'alarda uchratish mumkin. U sohillar yaqinidagi tik qirg'oqlarni, yaxshi ko'rinishni ta'minlay oladigan qoyalar va boshqa tepaliklarni yashash uchun afzal bilib, shahardagi cherkovlar va boshqa balandroq binolarning tomlariga ham inlar quradi. Bu super yirtqichning yana bir qobiliyati alohida e'tiborga loyiq bo'lib, bu uning ko'rish qobiliyati. Lochin ko'z atamasi bu misoli nishonga qaratib aniq uzilgan o'q bo'lib, bu bejiz emas va sapsan lochinlari yaratgan Tangrim tomonidan juda ham o'tkir nigohlar bilan taqdirlangan. Masalan, u 8 kilometr masofada harakatlanayotgan kaptarni payqay olishga qodir. Maxsus kiprik mushaklari ko'z gavharlarining shakllarini har qanday sut emizuvchilarga qaraganda ham tezroq, ham kuchliroq o'zgartira olib, bu harakatni inson ko'zi ilg'ay olmaydi. Chunki sapsanning ko'z qobiqlari juda ham qoramtir bo'lib, qobiqlar lochin ko'zlarini yorqin quyosh nurlaridan himoya qiladi va u quyoshga uzoq vaqt tikilib tura olishga qodir. Uning ko'z shoh pardalari qushlar orasida eng yog'in shoh pardalardan biri hisoblanadi. Shoh pardalar sho'ng'ish jarayonida lochinning ko'zlarini himoya qilib, har qanday zarracha jismlar ham ko'zlarga jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Peregrin lochini atrofni 160 darajagacha hamda durbin ko'rish qobiliyatiga ham ega bo'lib, bu hatto sho'ng'ish jarayonida ham o'ljani nazorat ostida ushlash imkonlarini beradi. Bundan tashqari, lochinlar xuddi burgutlar kabi bir vaqtning o'zida turli masofalarda joylashgan ikkita nishonga e'tiborlarini qaratishlari ham mumkin. Burgutlarda bo'lgani singari sapsan lochinida ham uchinchi shaffof ko'z qovoqlari mavjud bo'lib,
Bu ko'z qovoqlari ko'rish qobiliyatini buzmasdan ko'zning sirtini ham tozalaydi, ham namlaydi. Barcha yirtqich qushlar kabi peregrin lochinning ham asosiy quroli uning tirnoqlari. Tirnoqlar katta, baquvvat, mustahkam va ichkari tomon egilgan bo'lib, o'ljani mahkam ushlab parvoz qilish imkonlarini beradi. Sapsan tezlashib hujum qilganda ko'pincha o'ljalarning boshini uzib tashlashi ajablanarli bo'lmay, lochin o'ljasining boshini ongli ravishda nishonga oladi va bosh tananing eng zaif qismi ekanligini u juda yaxshi biladi. Lekin boshqa yirtqich qushlardan farqli o'laroq, hujumdan so'ng o'lmay qolgan o'ljasini sapsan tirnoqlari yordamida tinchitmay, buning uchun lochin tumshug'idan foydalanadi. Misoli o'tkir xanjar kabi baquvvat va ilgak simon tumshug'i bir necha soniya ichida o'lja hayotiga nuqta qo'yadi. Bundan tashqari, yuqori tumshug'ida maxsus tish bo'lib, bu tish o'ljaning bo'yniga osongina sanchiladi va umurtqa pog'onani uzib tashlaydi. Tumshug'i evaziga peregrin lochini o'zidan kattaroq o'ljalarni yenga olishga qodir. Garchi bu lochin ko'rinishiga qaraganda oz vaznga ega bo'lib, atigi 600-700 gram va bu ko'rsatkich erkak sapsanlarga tegishli. Urg'ochilari esa 1000-1300 gramdan oshmay, yirtqich qushlar orasida erkaklar urg'ochilardan odatda kichikroq bo'lishadi. Bu qushlarning mahoratiga havas qilsa arzigulik bo'lib, bu lochin o'zidan bir necha bor kattaroq qarindoshlarini hayratda qoldira oladi. Qo'yish jarayonida sapsan tez-tez qanot qoqib, o'ljaga yetib olish uchun mukammal manevrlarni amalga oshira olishga qodir. Bu yirtqichning gorizontal, ya'ni to'g'ri yo'nalish bo'ylab parvozining tezligi soatiga 100 kilometrga yetishi mumkin. Ha, bu tezlik oz emas, ammo bundan-da tezroq tezliklarga qaldirg'ochlar, swift va hatto kabutarlarning ba'zi turlari ham erisha olishadi. Shuning uchun o'ljani urib o'tib ketishning o'zigina har doim ham yetarli bo'lmay, peregrin lochini hujum usulini darhol o'zgartiradi va yuqoriga ko'tariladi. Nishonni payqab, qanotlarini yig'ib oladi va pastga sho'ng'iydi. Uning tanasi ideal aerodinamik shaklini egallab, shunday tarzda lochin sekundiga 90 metr yoki soatiga 324 kilometrgacha tezlashadi. Boshqa har qanday qushlarning o'pkasi bunday tezlikda yorilib ketardi. Lekin sapsan lochinlari bunday tezliklarga mukammal moslasha olishgan. Uning burun teshiklarida maxsus konussimon o'simtalar mavjud bo'lib, bu o'simtalar havo oqimini taqsimlash va uning bosimini kamaytirish vazifalarini bajaradi. Shunday ekan, bunday tezliklar qushning salomatligiga hech qanday ta'sir o'tkaza olmaydi. Nishonga bir necha metr qolganda lochin uzun dumini va qanotlarini yoyib, sho'ng'ishdan chiqadi. Sapsan sho'ng'ishdan chiqqandan so'ng ham baribir juda ham yuqori tezlikka ega bo'lib, lekin zarba yo'llay olishga qodir. Ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, peregrin lochini nishonni 40 daraja burchak ostida yaxshi ko'ra oladi. Shu sababli ham qiya holda ta'qib qilish samaraliroq bo'lib, odatda atigi bittagina aniq zarba o'ljani yerga qulatish uchun yetarli bo'ladi. Garchi kichikroq nishonni, masalan, kaptarni lochin havoda tutib olishi mumkin. Sapsanning barcha harakatlari shu qadar soz va aniqki, u go'yoki radio to'lqinlari orqali boshqariladigan qurilmaga o'xshab ketadi. Peregrin lochini hatto sho'ng'imasdan eng sekin bo'lmagan avtomobillarni ham ta'qib qilishi mumkin. Ammo sho'ng'ish paytida u erkin qulashda parashutchilarga yetib olishi mumkin va bunday tajribalar bu qush bilan o'tkazilgan. Barcha mahoratlariga qo'shimcha sapsanlar bir umrlik juftlik yaratadigan va o'z avlodlariga birgalikda g'amxo'rlik qiladigan ajoyib ota-onalardir. Bu lochinlarning juftlashish mavsumi aprel oylarida boshlanib, urg'ochi lochinning muhabbatini erkak lochin yegulik hadiya etish orqali qozonadi. Ko'pincha erkak sapsan tanlaganini hatto o'zi ovqatlantiradi va bunday mulozamatlar urg'ochi qalbini ochgunga qadar bir necha hafta davom etadi.
Urg'ochi lochin 1-2 kun oralig'i bilan odatda 3 ta yoki 4 ta tuxum qo'yadi va ularni inkubatsiya, ya'ni o'zbekcha qilib aytganda bosadi. Oradan 30-35 kun o'tgach, paxmoq va yoqimtoy sapsanchalar dunyoga kelishadi. Ota-onalar navbatma-navbat ovqat izlab ketishadi. Umuman olganda go'daklarni ozuqalantirishda ota-onalarning ikkisi ham ishtirok etishadi. Lekin asosan ota lochin yemish olib kelib, ona lochin esa ovqatni bolalarga teng taqsimlab beradi. Biroq, hozirgi kunda bu tushunarsiz bo'lib, ba'zida ona lochin jo'jalarni ovqatlantirmay qo'yadi. Shuning uchun ham bunday jo'jalarni odamlar qo'riqxonalarga olib ketishib, go'daklarga g'amxo'rlik qilishadi va sapsan bolalarini ijtimoiylashtirishadi. Ya'ni, inson qo'lida katta bo'lgan sapsanlar odamlarni o'z turlari deb hisoblashadi. Odam qo'lida katta bo'lgan sapsan lochinlari insonga bog'lanib qolib, bolaligida g'amxo'rlik qilgan odamga lochin hatto yegulik olib kelishi ham mumkin. Qo'lda katta bo'lgan peregrin lochinlarini yovvoyi tabiatga qo'yib yuborish maqsadga muvofiq bo'lmay, ular umrlarining oxirigacha qo'riqxonalarda qolishadi. Keling endi, peregrin lochinlari amalda nimalarga qodir ekan, bir ko'raylik-chi. Kabutarlar peregrin lochinlarining asosiy o'ljalaridan biri bo'lib, kabutarlar har yerda va ular juda ham ko'p. Qarang, lochin kaptarni naqadar tezkorlik bilan tutib oladi. Kabutarni tirnoqlari yordamida mahkam ushlab olib, o'ljaning yirtqich changalidan qutulishi dargumon. Mana yana o'xshash holatlar. Bu yerda ham sapsan naqadar aniqlik bilan harakatlanishi yaqqol namoyon bo'lib, kaptarlar bu olishuvda lochinga qarshi hech nima qila olishmaydi. Ko'pincha peregrin lochinlari bolalarini ovga o'rgatishda aynan kaptarlardan foydalanishadi. Ota-onalar chalajon kaptarni atayin qo'yib yuborishib, bolalardan biri o'lja yerga qulashidan oldin uni ushlab olishga ulgurishi kerak. Bu juda ham shafqatsizlik bo'lib tuyulishi mumkin. Lekin yovvoyi tabiatda lochinlar bolalariga ov qilishni boshqa usul orqali o'rgata olmaydilar. Rostini aytganda, ba'zi kabutarlar anoyilardan emas va ular havoda mana bunday akrobatikalarni bajaradilarki, lochin kabutarlarga yeta olmaydi. Mana yana bir o'xshash vaziyat. Qarang, kabutar naqadar mohirlik bilan lochin hujumlariga chap berib, hatto yirtqich ham hayratda. Kabutar chambaraklar orasiga uchib kirib, sapsandan qutulishga harakat qiladi. Lochinning qanotlari chambarak orasiga tiqilib qolib, kabutar omon qolish imkoniga deyarli ega bo'ladi. Hujum, lekin kaptar hujumni chetlab o'tadi. Ikkinchi hujum, ammo baribir sapsan nishonga yetib bora olmay. Bu kabutar haqiqiy mahoratni namoyon etadi. Bu yagona yoki alohida holatlardan bo'lmay, bu yerda ham kaptarlarning naqadar mohir ekanligiga guvoh bo'lishingiz mumkin. Kabutar zudlik bilan balandlikka ko'tarilib, lochindan balandroq bo'lishga harakat qiladi. Lochin o'z o'ljasiga yeta olmaydi va hatto sho'ng'ishda ham ular orasidagi masofa sekinlik bilan qisqarib, kaptar ajoyib manevrlarni amalga oshiradi va ovchini hayratda qoldiradi. Faqat holdan to'ygach kabutar bino ichiga yashirinib olishga harakat qiladi va albatta bundan lochin foydalanib, o'ljasini ushlab olishga muvaffaq bo'ladi. Odamlar qushlarni tezda ajratishib, ikkisining ham mahoratiga qoyil qolmaslikning iloji yo'q. Qarg'alarni ham xuddi shunday tarzda ovlab, sapsan ularni ushlamaydi. Ammo oziq-ovqat yetishmasligi sababli lochin qarg'alarga hujum qilishi mumkin bo'lib, qarg'alar kaptarlar kabi chaqqon emas. Lekin peregrin lochinning eng sevimli o'ljalari bular o'rdaklar. Garchi o'rdaklar juda ham tez ucha olishsa-da, buni ular faqat to'g'ri yo'nalish bo'ylab amalga oshira olishadi. Demak, bu shuni anglatadiki, sho'ng'imasdan havoda o'rdakni tutib olish ham mumkin. Ko'pincha o'rdaklar katta uyumlarga yig'ilishib, bu faqat yirtqichning ovini yanada osonlashtiradi.
Qarang, lochin naqadar tezkorlik bilan hujum qilib, tirnoqlari yordamida kuchli zarbalar yo'llaydi va birinchi hujumdan so'ng darhol ikkinchi hujumga o'tadi. Ye, nima bo'ldi? Keling, yana bir bor sekinlashtirilgan lavhalarda ko'raylik-chi. Hatto sekinlashtirilgan videoda ham sapsan o'rdakka shu qadar tez hujum qiladiki, o'rdakning omon qolishga hech qanday imkoniyati yo'q edi. Bu alohida yoki yagona holatlardan bo'lmay, ayniqsa o'rdak podadan ajralib qolgan bo'lsa, yolg'iz o'rdakni sapsan nishonga olib, bu bustard yoki cho'l qushi va u xavf tug'ilganda juda mohirona harakatlana oladi. Boshini pastga yashiradi va qanotlarini ko'tarib, lochin nishonga aniq ura olmaydi. Ammo cho'l qushi bosimga bardosh bera olmaydi va u uchib ketishga qaror qilib, bu uning katta xatosi edi. Agar yaqin atrofda peregrin lochinining ini bo'lsa, unda hatto katta yirik qushlar ham xavf ostida. Ayniqsa, lochinning bolalari bo'lsa, sapsanni hatto bir guruh pelikanlar ham cho'chita olmay, xavfni payqashi bilan lochin havoga ko'tariladi. Lochin chegara buzarlarini nishonga olib, jangga shaylanadi. Sapsan birinchi pelikanga hujum qiladi va u suvga qulaydi. Lochin yana bir hujumga o'tib, ikkinchi pelikanni ham urib tushiradi. Bularning barchasi shafqatsizlardek tuyulishi mumkin. Ammo agar pelikanlar lochinlarning iniga yaqinlasha olishga muvaffaq bo'lishsa, unda ular sapsan jo'jalarini hech ikkilanmay paqqos tushirishadi. Shunday ekan, lochin pelikanlarni oldinlab qolgani maqsadga muvofiqdir. Hatto qizil dumli qirg'i ham bu havo jangchisidan jabrlanishi mumkin. Lochin bosqinchiga shu qadar kuchli zarba yo'lladiki, qirg'i xushini yo'qotadi va pastga qulaydi. Qirg'ilar ko'maydi. Peregrin lochini hatto burgutlarga ham hujum qila oladi. Bu AQShning ramzi bo'lgan oq boshli yoki kal burgut peregrin lochinining uyasi yonidan uchib o'tishga qaror qilib, bu unga qimmatga tushadi. Chunki lochin chegara buzarga tinmay hujum qilib, burgut uchib ketmagunga qadar sapsan uni tinch qo'ymaydi. Ammo burgut ham anoylardan emas va tirnoqlari bilan hujumni qaytaradi va lochin uchun bu xavfli raqib. Shuning uchun ham lochinlari burgutlarga imkon qadar just bo'lib hujum qilishga harakat qilishib, bu sapsanlarga dushmanni har tomondan chalg'itish va burgutni qarshi hujumga o'tishiga yo'l qo'ymaslik imkonlarini beradi. Rostini aytganda sapsanlarning bir dushmani bo'lib, lochinlar unga bas kela olmaydilar. Bu oq yuzli yoki Virginia bo'yog'lisi. Bu makkor ovchi tunda hujum qilib, bu vaqtda lochinlar ko'rish qobiliyatidan deyarli mahrum. Qarang, lochin so'nggi lahzalargacha bo'yog'lini ko'rmay, hujumga tayyor emas edi. Bundan tashqari, bu bo'yoqli sezilarli darajada katta hajmga ega bo'lib, ona lochin bilan olishmasdan go'daklarni inidan osongina olib ketishi mumkin. Bu ham kamdek bir necha daqiqadan so'ng bo'yoqli qaytib keladi va ikkinchi jo'jani ham olib ketib, uchinchi bor ham qaytib keladi. Ammo bu gal ona bolasini tanasi bilan to'sib oladi va bo'yoqli onani o'zi bilan olib ketib, afsuski ona lochinning va omon qolgan jo'janing taqdiri noma'lum. Barchamiz guvohi bo'lganimizdek, yovvoyi tabiatning o'z qonunlari bo'lib, biz bu qonunlarga ta'sir o'tkaza olishga qodir emas. Umid qilamanki, havo jangchisi Peregrin lochini haqidagi videoroligimiz sizga yoqdi deb. Agar shunday bo'lsa, videoga baho berib kanalga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroq tugmachasini yoqib qo'yishni unutmang va izohda o'z fikrlaringizni bildiring. Keyingi videoroliklarimizda qaysi hayvonlarni ko'rishni xohlardingiz? Buni ham izohga yozib qoldiring.
Men esa siz bilan ma'lum bir vaqtga xayrlashaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.